Bilan hududda qabul belgilagan edim, sayyor qabul o'tmish. Bilan birgalikda biz yerga o'sha bog'lanib qolgan masalalarni hammasini kelishgan holda bir ochiqlik bilan gaplashib olsak. Nuroniyman. Sohil mahallasida yashayman, 12-uy. Mana shu yo'limizni iloji bo'lsa dasturga kiritsangiz, bo'lmasam shu bir ikki uch mashina bo'lsa ham mana tosh tashlamasa ancha haligi yomon bo'lib ketganda. Hozir o'nqir cho'nqir yo'llarni ko'ramiz. O'nqir cho'nqir, haqiqatdan o'nqir cho'nqir, bir ikki mashina tosh maylimi? Ikki mashina tosh to'kib, o'shani bir hisob tekislab qo'yib, keyingi safarga o'zlari boyagi o'tgan byudjetda o'ynaysizlar Xudo xohlasa. yo dasturni kutasiz.